بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز ومحترم دين بلن باختيار آله davom ettirishdan g'oyat mamnunmiz alloh subhanah va taoloning o'ziga beadad shukurlar bo'lsinkim bu ne'matni siz bilan bizga muyassar qilmoqda odatda to'y bo'lib oxiriga yetgandan so'ng kelin kuyovlarni o'zlariga ajratilgan xonaga kiritish haqida bo'yicha tayyorgarlik ishlari yugur yugurlar boshlanadi shunda ko'proq duogo'y kishilardan otaxon onaxonlardan ilmli sohiblaridan kelin kuyovlarning haqlariga duo qilish va ularni o'zlariga ajratilgan xonaga kirib yolg'iz qolishlariga sharoit yaratish bo'yicha urinish harakat qilishlar boshlanadi ana o'sha paytda ming afsuslar bo'lsinki ko'pchilik holatlarda diniy ta'limdan yiroq bo'lganligimiz oqibatida bid'at xurofat shariatga yaqin bo'lmagan ba'zi bir gap so'zlar xatti harakatlar qilinadi ko'proq kuyovga o'zlariga o'xshagan bilimsiz kuyovnakarlar yoki shu ishga o'zini qo'shmoqchi bo'lgan ilmsiz odamlar kelinlarga yangalar va shularga o'xshagan shaxslar nasihat qilishni boshlashadi ba'zi vaqtlarda o'sha nasihatlarga quloq soladigan bo'lsangiz yoki o'sha ishlarni mag'zini mazmunini anglab yetadigan bo'lsangiz juda bir uyat ayb bo'lgan <laughs> gap so'zlar <laughs> ham bo'ladi misol uchun ba'zi viloyatlarda oyoq <laughs> bosdi degan gapni chiqarishadi kuyovga <laughs> ham kelinga ham dastlabki uchrashgan paytda ulardan qay biri ikkinchisini oyog'ini bosib olsa kelajakda oilada o'sha oyoqni bosib olgan shaxs hukmron bo'lishi qolgan shaxs esa demak mahkum bo'lib umri mutilida o'tishi kabi gaplarni uqtiradilar tushuntiradilar va bunga astoydil harakat qiladilar qaysi taraf oyog'ini bosib olsa o'sha taraf va uni odamlari xursand bo'lishadi oyog'i bosilgan taraf esa hijolatchilikda kelinni yoki kuyovni keyingi umri mutinida o'tishini qayg'usini qiladilar bu juda ham noqulay narsa e, ilmdan ma'rifatdan dindan diyonatdan yiroqlikni yorqin bir namunasi hisoblanadi ba'zi bir joylarda kelinning rizqi o'zi bilan bo'lsin degan ma'noda kelinni boshiga non bog'lab qo'yish yoki shunga o'xshagan holatlar ham bor bular ham demak uyat ayb ishlar bo'ladi bidat xurofat ishlardan iborat bo'ladi shuningdek kelin kuyovlarga oyna ko'rsatish yana qur'on ko'rsatish yoki shunga o'xshagan ba'zi bir bidat xurofat amallarni qilib so'roqlar berib javoblar olish ma'nolari ham bor xuddi o'sha oyni ko'rganda aytgan so'roqqa javobni to'g'ri bersa kelajakda baxtiyor bo'lib ketadiyu adashib qolsa baxtsiz bo'ladi kabi holatlar bor va bundan tashqari yana juda ko'p mana e, shunga o'xshagan gaplar bo'lishi mumkin hamma hammasi savodsizlikni bilimsizlikni bu borada ilohiy ta'limotdan shariat ma'rifatidan uzoqdalikni namunasi sifatida bular ko'riladi bular uyat ayib bo'lmag'ur gaplar ekanligini har bir inson tushunib yetsa bo'ladi va buni qilish ham kerak odamlarimiz ularni teran aql bilan taroziga solishlari kerak shariat bo'yicha qanday bo'ladi mana shu kelin kuyovni to'ydan keyin xonalariga kirishga tayyorgarlik ko'rish va kirish ishlari qay tarzda bo'lishi kerak degan savob e, savol beriladigan bo'lsa buni javobi rasuli akram alayhisalotu vassalomning sunnatlarida shariatimiz ta'limotlarida kelgan eng go'zal holat qilingan ishlarni tarix bo'yicha eng muhtashami eng go'zali hazrati ali roziyallohu anhu bilan fotima onamiz roziyallohu anholarning to'ylarida bo'lgan holatdir ana o'shanday payt kelganda rasuli akram alayhissalotu vassalomning shaxsan o'zlari ularga nima qilish kerakligini ko'rsatganlar aytganlar qilganlar to'y tugab odamlar tarqalishni boshlayotganda rasuli akram alayhisalotu vassalom hazrati aliga manga uchramay turib bir ish qilib qo'ymagin deb aytganlar ana o'sha vaqt kelganda rasuli akram alayhissalotu vassalom hozir bo'lib fotima onamizga bir idishda suv keltirishni buyurganlar fotima onamiz suvni keltirganlaridan keyin suvdan olib fotima onamizni boshlariga va ko'kslariga sepib turib duo qilganlar allohim man sandan buning o'ziga va unga rizq qilib beradigan zurriyatlariga shaytonni yomonligidan panoh so'rayman degan duoni qilganlar keyin yana suv keltirishni buyurganlar yana suv k kiltirilganda kirtir endi bu safar hazrati ali roziyallohu anhuni boshlariga va ko'kslariga haligi suvdan sepib turib fotima roziyallohu anhoga qilgan duolarini hazrati aliga ham qilib turib so'ngra ollohim man sani o'zingdan bu ikkovlariga va ularga rizq qilib beradigan zurriyotlariga baraka berishingni tilayman degan duoni qilganlar ana kelin kuyovni qo'shilishib bir oilada yashashi uchun bildirilgan eng yaxshi istak ikkovlarini jamlanishini barakali bo'lishini alloh taolodan so'rash ikkovlari ahil inoq bo'lib baxt saodat xayr baraka bilan hayot kechirishlarini alloh taoloning o'zidan so'rab duo qilishdir ikkovlaridan paydo bo'ladigan zurriyotlarni ahli solih mo'min musulmon go'zal insonlar bo'lishini alloh taolodan so'rab duo qilishdir ana mana shu ishlarni biz o'rganishimiz kerak har bir to'yimizda shu ishlar bo'lishi kerak avval afsus va nadomat bilan aytib o'tganimiz bidatlar xurofatlar bo'lmagur gap so'zlar kishilarni ranjitadigan narsalar yaxshilikni emas yomonlikni qo'zg'atadigan tuyg'ularni jo'sh urtiradigan gap so'zlar xatti harakatlar bo'lmasligi kerak ana odat bo'yicha kelin kuyovga ajratilgan xonaga avval kelin kir, kirib o'tiradi bu kelinning ham kuyovning ham umridagi eng ahamiyatli kun hisoblanadi eng baxtli kun hisoblanadi his hayajonlari har tarafdan bo'lgan tuyg'ulari ajoyib bir holga kelgan bo'ladi odatda qizlar kelinlar bu paytda juda hayajonni yuqori nuqtalariga chiqqan bo'ladilar hayolari juda jo'sh urgan payti bo'ladi shuning uchun kuyovlarga kelinlarni oldiga kirayotganda bismillahni aytib o'ng oyog'ini oldin qo'yib kirish va tabassum bilan muloyimlik bilan xushtabiyatlik bilan kirib borish tavsiya qilinadi haligi avvalgi aytganda oldin oyog'ini bosib olaman degan niyat qandaydir qo'pollik e, bir biridan kam kelmaslik uchun harakat qilib ustun bo'lishga urinish kabi holatlar mutlaqo bo'lmasligi kerak ikki taraf ham odob bilan ikki taraf ham sokinlik bilan o'zaro ehtirom bilan bir birlarini munosabatda bo'lishlari kerak ana o'sha kirganda shu e, kitoblarimizda kelgan sunnatda kelgan narsa shuki kuyov kelinni peshonasiga qo'lini qo'yib turib duo qiladi allohim man bu kishini sandan yaxshiligini so'rayman va unga qilgan xalq qilgan yaxshiliklarni yaxshiliklaringni fazlidan so'rayman degan duoni qilish kerak rasuli akram alayhisalotu vassalom shuni ta'lim berganlar ana undan keyin ikkovlari niyat qilib ikki rakat namoz o'qisalar tavsiya shu juda yaxshi bo'ladi kuyov imom bo'lib kelin ortda turib iqtido qilib ikki rakat nafl namoz o'qib o'zlarining oilaviy hayotlariga bir birlari bilan bo'ladigan munosabatlariga allohdan baraka tilab yaxshilik qilib tilab duo qilsalar ollohdan solih zurriyotlar so'rab duo qilsalar sunnatga muvofiq ishni qilgan bo'ladilar agar buni imkoni bo'lmasa kuyov o'zi alohida kelin o'zi alohida ikkovlari ikki rakatdan namoz o'qishib ikkovlari o'z hollaricha duo qilsalar ham nihoyatda yaxshi bo'ladi mana bu shar'iy ta'limlar nihoyatda sodda nihoyatda maqbul ham hozirgi kunni ham kelajakni orzu umidini ifoda qiladigan ajoyib bir holatlardir mana shu holatlarni qo'yib bidatga xurofatga e, haligindek o'zaro inohlikni o'rniga kim bu ustun bo'ladi ma'nosidagi E, bidat gaplarga amal qilishga o'tish holatlari esa albatta odobga ham axloqqa ham mo'min musulmonlarni siymosiga ham to'g'ri kelmaydigan ishlardir shuning uchun kelin bo'lishga hozirlanayotgan qizlarimiz kuyov bo'lishga hozirlanayotgan yigitlarimiz ularni ota onalari kattalari o'sha to'yga tayyorgarlik ko'rish paytida mana shu ishlarga ham tayyorgarlik ko'rib kelinlar kuyovlar bu ishdan bexabar bo'lsalar ularni boxabar qilish bir ikki ayttirib dedirib qilib ko'rsatib tayyorlab borishlari kerak ana shunda haligi ko'cha ko'ydan kelgan savodsiz kuyovnakarlar yangalarni bidat xurofatlariga kelin kuyovlarni o'zlari ko'nmaydigan bo'lib qoladilar biz o'zimiz bilamiz sizlarga rahmat hozir biz duo o'qiymiz sunnatda kelgan ikki rakat namoz o'qiymiz boshqa narsalaringizni keragi yo'q desalar odob yo'li bilan bo'laveradigan holga keladi mana mana shularni biz yo'lga qo'yib borsak inshaalloh yaxshi bo'ladi alhamdulillah hozir kelinlikka kuyovlikka nomzod ba'zi yigit qizlarimiz chiqqan kitoblarni o'qib internetdagi ma'lumotlarni o'qib yana bilganlardan so'rab o'rganib tayyorgarlik ko'rib hamma narsa dinimiz ta'limotiga rasuli akram alayhisalotu vassalomnig sunnatlariga shariatimiz ahkomlariga muvofiq bo'lishi uchun qo'ldan kelgan ishlarini qilyaptilar bu albatta quvonchli narsa lekin bizni orzuyimiz umidimiz shuki har bir oila har bir kelin har bir kuyov mana shuni qilishlari kerak keyin katta bo'lib qolganda xabardor bo'lib aytang bizni to'yimizda shuni qilmagan ekanmiz deb yurmasliklari kerak alloh subhana va taolo barcha kelin kuyovlarimizni baxtiyor qilsin ularga dinimiz ta'limotlari asosida oila qurib oila tutish baxtini muyassar qilgan bo'lsin va alhamdulillahi robbil alamin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh